Assalomu alaykum, do'stlar. Bugun minekey uy sotiladi deydi. Shuni ko'rib kelib edik. Mana artimda turgan uy. Da manzil Sho'ra. Mikrorayonga ketganda yo'lning bo'yida. Ishbikdan bir tushirib beramiz. Buni kirgan yer. Комната miz. Так, 1, 2, 3, 4 комната. Мынау жер кіріп отыратын, чай ішіп отыратын жер. Су, тоқ, газ, су, Wi-Fi, hamma narsa bor. Manzil Sho'rovulda. Стена lar paxsadan. Стена вообще zo'r. Bir qatori обой qilsangiz, вообще четкий joy bo'ladi. Paxsa bo'lsa, zo'r bo'laveradi baribir. Aynalari полный akodan. Qapilari o'zgartirilgan. Pastda telefon nomerlari bo'ladi. Shuga звонок qilsangiz, informatsiya olsangiz bo'ladi. Bahasi 300 deydi. Kelishtirib beramiz deydi.